Xitoy tilidan B1 daraja darslari. Qadrli o'quvchilarimiz, barchangizga assalomu alaykum. Demak, biz bugun Ibrat farzandlari loyihamizda 86-chi darsni boshlamoqdamiz. Bugun biz siz bilan ish joyidagi suhbatni birgalikda tahlil qilamiz. Agar yodingizda bo'lsa, ish joyiga tegishli bo'lgan deyarli barcha so'zlarni o'rgangan edik. Ya'ni o'sha ish degani gunzo deyilishi va boshqa holatlarini biz siz bilan ko'rib chiqqandik. Demak, bugun biz siz bilan endi suhbatni tahlil qilamiz. Suhbatda har doimgidek ikki kishini o'zaro gaplari, bir-biriga savollari, bir-biriga javoblari berilgan. Demak, boshladik. Diqqatingizni ekranga qaratasiz. Yaxshilab ketimdan mana shu gaplarni talaffuzini qaytarasiz. Shundagina natijaga erishishingiz mumkin bo'ladi. Demak, boshladik. Xiaoming, ni jintian zimo chidao le ban ge xiaoshi? Xiaoming, ni jintian zimo chidao le ban ge xiaoshi? Xiaoming ko'rib turganingizdek, mana bu iroglif va gap davom etyapti. Ni jintian zimo chidao le ban ge xiaoshi? Xiaoming deganini siz azizlar yaxshi bilasiz. Bu o'sha Xitoylarning ismi. Ya'ni Xiaoming bu Xitoycha ism hisoblanadi. Ni jintian zimo chidao le ban ge xiaoshi dedimi? Sen bugun nima uchun kech qolding deyapti. Qancha vaqtga kech qolganini so'rayapti. Ahamiyat bering, bu yerda berilayotgan mana bu iroglif, ya'ni zimo ko'ryapsiz, bu yerda transkripsiyasi bu yerda iroglifi zimo degani qanaqasiga, qanday qilib degan ma'noni bildiradi. Ya'ni biz biror bir savolni biroz taajjublangan holda, biroz ajablangan holda so'raydigan bo'lsak, biz odatda mana shunday tarzda murojaat qilamiz. Ni jintian zimo chidao le ban ge xiaoshi? Ban ge xiaoshi bo'ladigan bo'lsa mana gapni oxirida buni bilasiz, ban ge xiaoshini ma'nosi yarim soat degani. Ya'ni biz siz bilan o'rgangan edik, o'sha igi xiaoshi, liangi xiaoshi, sangi xiaoshi nima degan edi? 1 soat, 2 soat, 3 soat degan ma'nolarni anglatardi. Bangi xiaoshi bo'lsa 30 minut. Demak, yana bir bor o'qib talaffuz qilaman. Yaxshilab tinglang. Xiaoming, ni jintian zimo chidao le ban ge xiaoshi? Endi keyingisi, laoban, duibuqi, jintian 雨下的太大，堵车了。老板，对不起，今天雨下的太大，堵车了。 Demak, o'sha ish joyida Xiaoming nimaga bugun qanday qilib bugun yarim soatga kech qolding deb savol berganidan so'ng aynan Xiaomingning javobi qanday bo'lyapti? Iloji boricha men tarjimasini aytmasimdan oldin siz o'zingiz tarjima qilishingiz juda ham yaxshi foydali bo'lardi. Shundagina o'zingizni sinab olishingiz mumkin, chunki bora-bora darslarimizda transkriptsiyadan ham, tarjimalardan ham foydalanmaslikka o'rganamiz. Demak, laoban, laoban 3-chi tonda ikkalasi ham laoban degani o'sha boshlig'iga nisbatan murojaat qilyapti. Biz odatda ish joyimizdagi boshliqlarimiz, o'sha direktorlarimizni boshliq yoki bo'lmasam boshqacha qilib ba'zilar boss ham deb ataydi, ba'zilar direktor deb ham ataydi, to'g'rimi? Ana shu payt Xitoy tilida, ya'ni aynan mana shu boshliqlarga nisbatan laoban, laoban deb murojaat qilinar ekan. Laoban, kechirasiz, ya'ni boss, kechirasiz, bugun yomg'ir juda ham qattiq yog'di. Duchili, duchilining ma'nosi yo'llar tirband ekan. O'zingizga ma'lum, ko'chada mashina boshqarib, avtomobil haydab yuradigan insonlar juda ham yaxshi xabar bor. Hozir deyarli dunyoning juda ko'p mamlakatlarida, juda ko'p megapolis shaharlarida tirbandliklar yuzaga keladi. Bu ayniqsa Xitoyga juda ham xos, chunki o'zingiz bilasiz, Xitoy aholisi eng ko'p mamlakatlardan biri hisoblanadi. Shu uchun deyarli Xitoyning juda ko'p shaharlarida tirbandliklar bo'lib turadi, o'sha katta-katta megapolis shaharlarida. Lekin
Xitoy hukumatı bunun chorasini albatta ko'rgan. Hozir yildan yilga o'sha yangidan yangi yo'llar qurilib, yangidan yangi ko'priklar qurilib, yo'l infratuzilmasi qaytadan ko'rib chiqilib, to'g'rilanib, hozirgi kunda aynan tirbandliklar bo'lishini ancha oldi olinmoqda desak ham bo'ladi. Lekin mana shu tuchilo so'zi aynan tirband ekan degan ma'noni bildiradi. Demak, javob qanday bo'ldi? Lao ban, duibuchi, jintian yu xia de tai da duchilo. Boss, kechirasiz, bugun yomg'ir juda ham qattiq yog'di. Nima ekan? Yo'llar tirband ekan. Endi keyingisi. Xia yu de shi hou, yao zao dian chu men. Zhidao le ma? 下次不要再这样了。下雨的时候要早点出门，知道了吗？下次不要再这样了。下雨的时候， mana ko'rib turibsiz, bu konstruksiyani d shou grammatikani biz siz bilan o'rganganmiz ancha darslarimizdan avval, ya'ni o'sha boshlang'ich darslarimizda. Xiayuyushihou dedim-mi? Demak, nima ekan? Yomg'ir yog'ayotgan vaqtda. Yomg'ir yog'ayotgan vaqtda yao zao dian chumen, ertaroq nima qilish kerak? Chumen ertaroq chiqib ketish kerak. Ya'ni yo'lga otlanayotgan insonlar chumen deydigan bo'lsa, o'sha tashqariga ketish degan ma'noni bildiradi. Chidaoma deb murojaat qilyapti. Aksariyat hollarda chidaoma deydigan bo'lsak, bildingmi degan ma'no kelib chiqadi. Ya'ni biror bir narsani bilasanmi, bildingmi degan gaplarni aytayotganimizda biz odatda jidolma deb yoki bo'lmasam lsiz jidolma deb murojaat qilamiz. Bu yerda jidolma degan qanday ohangda chiqyapti? Ya'ni biroz jahli chiqqan ohangda aynan o'sha lavban, ya'ni boshlig'i aytyapti. Va uni javobi shu boshliq yana gapini davom ettirdi-da, shatsi boyao zai zhiyangli dedi. Shatsini ma'nosi kelasi safar. Kelasi safar bunday qilmagin deb aytyapti. Ko'ryapsiz-a? Demak, bugun yomg'ir yog'ganini aytgandan keyin aytdiki boshlig'i yomg'ir yog'ayotganda yao zao dian chumen ertaroq chiqib ketish kerak. Jidolma bildingmi deb biroz do'q qildi. Shatsi boyao zai zhiyangli, kelasi safar bunday qilmagin degan xuddi bir buyruq bergan ma'noda aytyapti. Endi esa keyingisi hoda laoban, wojidaola. Hoda laoban, wojidaola. Nima uchun hoda laoban degani ishlatilardi, buni bilasiz? Ya'ni o'sha ingliz tilida okay, bildim degan gaplar ko'p ishlatiladi. Biz o'zbek tilida ham umuman har bir tilda yaxshi bo'ldi, tushundim degan so'zlarni aytamiz. Mana shu iboralarni qo'llaymiz. Shunda xitoyliklar hoda laoban deydi, ya'ni yaxshi bo'z degani. Yaxshi deb tarjima qilmaymiz, xob bo'ladi yoki shunchaki xob degan usul bilan tarjima qilamiz. Hoda laoban wojidaola. Xob bo'z men nima qildim, bildim. Ya'ni bo'ldi, tushundim degan ma'noda. Yoki siz shuni xob bo'ladi, tushunarli degan usulda ham tarjima qilsangiz bo'ladi. Qadrli do'stlarimiz, aziz talabalarimiz, ya'ni chayda shershimen, jintianda ke daoci jershu. Ya'ni bugungi darsimiz aynan mana shu joyga kelib yakunlandi. Iloji boricha har doim sizlarga harakat qilyapman. Ba'zi darslarimiz biroz murakkabroq, ba'zi darslarimizda qiyinroq irogliflar ishtirok etsa, ba'zilarimizda mana shunaqa osonroq dialoglarni tahlil qilgan holda xitoy tilimizni mustahkamlab boramiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha omon bo'ling.